Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlarsiz, Rustam Qosim kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi sana 2023 yil 1 fevraldan sizlarga ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Ya'ni biz hozir Farg'ona viloyati Buvayda tumanidamiz. Sizlarga hozir konteyner temirlar narxlarini tanishtirib o'tib ketamiz. Asosiy ko'rsatadiganimiz bular hozir qanaqa temiri? Bular konteynerda profilida qilinadigan firmalar. Ba'zi birlar Kavkaz va Xora deydi. Xora deydi? Ha. Bular haliga nimalarga qo'yiladi? Katta tomlarga, nimalarga ishlatiladi? Bular narxi nech pul deyilyapti? To'qilish qanaqacha? Bularning narxi bu choksiz qilinib beradigan bo'lsangiz akasiga 190 mingdan qilib beramiz metrini, 1 metrini. 1 metri. Ha. Bu chokli mana bularga ishlatiladi mana bular tikka turganlar. Ha, bular haliga hammasi chokli bo'lmaydi, bir tarafida chokli bo'ladi. O'shalar 15 ming arzonroq bo'ladi bu. 190 mingdan. Ha. Bu hozir o'rtasiga profilmi bu ham? Bu 50 cm kantidan chiqadigan qalin stoykasi bo'ladi bu. Turishi necha pul? Metri. Buni metri 190 mingdan. 190 mingdan. Shu turishi necha metr chiqadi? 11.70. 11.70 chiqadi-da? Ha. Shu holatda ham sotiladi o'zi. Shu holatda ham sotiladi, ha. Buni ikkala boshiga ustun qo'yib, o'rtasiga qo'ymasangiz ham bemalol ko'tarib turaveradi. Qanchagacha ko'taradi endi? 7 metrgacha bemalol ko'taraveradi ustunsiz. Hozir buni o'rtasiga bitta ustun qo'yasiz buni. Baribir qo'yilar ekan-da? Ha, baribir qo'yiladi. Lekin ularchi bu alohidaligi. Bular alohida sotiladi bular. Buni narxi nechta bo'ladi? Buni kelishamiz, kelsin. Endi premierda narxi. Premierni 450 atrofida. 450. Narxlarimiz o'ynab turibdi ozgina. Hozir bu to'qilganlar kichikroq razmeri ham bor ekan-da? Ha. Ularning narxi qanaqa bo'ladi? Bu asosiy standart narxi 40 bo'ladi. Standart. Ha, 40 razmeri 40 bo'ladi. Ko'proq hadavoy ketadigani 190 mingdan qilib beramiz. Agar kattalashadigan bo'lsa, narxi ham kattaroq bo'ladi. Kichkina bo'lsa, unga qarab kelishamiz. Ustunlaringiz-chi buni? Bular mana ustunlari, mana bunga ishlatiladi mana. 10 ga 15. Aha. Aylanasi. Aylanasi. Bo'y 2.30. 100 mingdan qilib beramiz bularni. 100 ming so'mda. Ha. Dastavka qanaqa bo'ladi? Dastavkalarga mashinani gaplashib beramiz, arzonroq holatda kelishamiz endi. Hamyonbob qilib beramiz. Kelishiladi. Kelishiladi. Bu ham konteynerdiki. Ha. Qalinligi yaxshi. Yana nimasi bor temirlar? Yana mana bulari bor mana. Hozir ko'rganingiz, mana bu firmaga chiqqan mana 50 cm mana. Shundan stoykaga ishlatiladi. Qalinligi mana juda qalin. Bu oddiy yangi temir chiqadigan profillardan ancha holati yaxshi. Kontenerdikda, mana. Kontenerdik yaxshi. Mana, mana ular ekan-da kelgan. Ha, u taklab turganlar. Yana ichida nima bo'lsa bor, komplekt uzun turganlarichi. Ya u alohida, u boshqa narsa. Alohida-da? Ha. Asosiy masala, to'g'rimi? Asosiy mana bu profillar. Keyin ha, 50 cm ketadi bu firmaga. Alohida ham sotilaveradi kichkinalari? Sotilaveradi. Qancha dedingiz uni? Sinalarini firmani. Ha. Bir xil hammasi. Zakazga to'qib beriladi. Zakazga to'qib beriladi. Telefon nomerlari necha ekan? 91lik. Ekranda nomer yozilgan u, yana bir qator ochib ko'raylik. 90 556. Ha. 90 556. 9260. 9260. Ha. Mana shu nomerga aloqa chiqa olasizlar. Listlari ham bo'lmaydi? Yo'q, yo'q. Faqat shular bo'ladi. Faqat firmaning o'zi. Bunisichi mana alohida. Bular kantirdan chiqqan narsalari bu. Chanalari bo'ladi bular. Chanalari necha pul? Bular 90 xoriga qo'ycha bo'laveradi. Buni narxi necha pul? Uzunligi 11.70 donasi. 11.70 donasi? 530 ming. 530 mingdan-a? Kelishtiriladi-a? Kelishtirilmas, kelishtirilgan holatda.